Assalomu alaykum. Men oila bog'chamiz bor. Oila bog'chamiz bor. Hozir 4 nafar ishchimiz bor. Endi faoliyatimizni kengaytirish maqsadida bir iltimos bilan keldik. Bizlarga 100 million atrofida kredit ajratib bersalaringiz, bizlar shu mebel jihozlarni olib turib bog'chamizga maqsadli foydalanmoqchimiz. Ish o'rinlarini sal kengaytirish maqsadimiz bor. Hozir iqtisodiy sharoitimizda bir 100 million atrofida bizlarga kredit ajratib yordam bersalaringiz, bizlar faoliyatimizni yana ham kengaytirib olamiz degan maqsadda keldik. Qaysi mahalla sizlar aka? Bizlar Yangi San'at mahallasida Davkash qishlog'idamiz. Familiyangiz? Usar Fodor Gadoyevich 1974-yilda tug'ilganman. 2 yildan beri shu oilaviy tadbirkorlikdan shug'ullanaman. Otabek aka, sizga 312 sonli qaror bo'yicha kredit mablag'larini ajratamiz. Hozirga tushasiz, yigitlarga uchrashasiz. Yaxshi. Barcha kerakli hujjatlar taqdim etganingizdan so'ng borib joyiga ko'rib, haqiqatdan ma'lum bo'lsa, Yaxshi, rahmat sizlarga. Shunday.